mashhur xonanda Yulduz Usmonova to'yxonadagi xizmatdan chiqayotganda namanganlik patirchini ko'rib qoladi. Patirchi Yulduz Usmonova uchun maxsus patir pishirganini aytadi. Unga sovg'a qiladi. Shuning bilan 10 ming dollarlik reklama omadli patirchi uchun tekinga tushdi. Siz kutib turibman kirib chiqinglar. Opajon, mana buni bitta ko'rasiz. Qattiq olib keldi. Bitta ochasiz. Oling, haftasini oling. Haftasini oling. Oling haftasini ismingiz yozilgan. Bittasini ustidagini ham oling. Shuna bittasini oling. Voy. To'xta, ana ikkita ekan bitta, to'xtang. Bu nima non? Qattiq noni? Bu Nodirbek patirlari. Uyda qanaqa mehim boshqa qilsam, o'shandan zakaz qilaman. Sizga eng zo'rini ilindim. Bu qattiq non Qo'qondikimi? Bu yo'q, bu Vodiyniki. Vodiyniki qattiqki Farg'ona. Namangan. Namangandan, chustiki, chust nonlaridan. Nodirbek patirlaridan sizga Nodirbek patirlaridan mana rahmat katta. Saryoni turib. Assalomu alaykum. Rahmatga nonda aziz bo'lib yuringlar, bolajon. Kun yo'q 3 kunda tayyorlayman. Xudo xolasa Nodirbek nonlariga marhamat. Maslaga mazasini aytaman. Sog' bo'ling, ha? Sog' bo'ling.